Demak, ko'rib turganingiz, hammamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Murmur atirining qo'l kremi. Ixcham, chiroyli, sovg'abob qadoqda chiqqan, og'irligi 50 milli hisoblanadi. Demak, artikuli 8068. Qo'l krem o'zini tarkibiga umumiy holatda qo'lni parvarishlash moddalari bilan birgalikda Murmur atirining yoqimli iforini ham o'z ichiga oladi. Agar bu atirni yoqtiradigan bo'lsangiz, ushbu qo'l kremni birgalikda xarid qilishingizni tavsiya etib qolamiz.